assalomu alaykum azizlar hurmatli muxlislar mana yana bir fikr mulohazalarimiz bilan o'rtoqlashish niyatida video joylayapman chorak final bahslari poyoniga yetgandan so'ng ochig'i um, bir qiziq holatlarga duchor bo'lgandik ba'zi jamoalarning g'alabasi to'g'risi menga yoqmagan ya'ni futbol o'ynamasdan turib haligi chiroyli himoyalanib emas omadning hisobiga qizil kartochkalarning hisobiga g'alaba qozongan terma jamoalar bor edi xususan belgiya ana shular sirasiga kiradi uh, belgiya terma jamoasi portugaliya bilan kechgan uchrashuvda ochiqcha um, qo'rqoq futbol namoyish etdi omad uh, hisobiga yutdi endi portugaliya terma jamoasining oldingi uh, ishlari tufayli shu voqea sodir bo'lgandi degandik bu safar belgiyaning boshiga ana shu kun tushdi va bundan ochiq xursandman kevin de debruniga faqatgina achindim chunki ushbu futbolchi juda ko'p narsalarga loyiq lekin lekin mana shunday resursi bilan himoyaviy futbol quradigan himoyaviy bo'lganda ham bir xil quroldan foydalanishga urinadigan uchtami to'rtta plani bo'lmaydigan mutaxassis bilan debryunidek futbolchi ham oltin to'p olishga qiynalar ekan aslida oltin to'pga loyiq futbolchilardan biri mana shu debruni bugungi o'yinini qarang ajoyib harakatlari to'g'ri xarakteri yo'q dersiz faqat maydonda isbotlashga e, harakat qilar lekin baribir kuchli e, kuchli o'yinchi ekanligi sezilib turdi lekin futbol jamoaviy o'yin futbol jamoaviy o'yin o'sha daniya terma jamoasi bilan kechgan uchrashuvda debryunii maydonga tushgani ikkinchi bo'limni o'zgartirib yuborgani finlar bilan butun o'yin davomida total ustunlik qilib turib debrunini yaxshi jihatlarini ko'rganimiz va portugaliya bilan kechgan uchrashuvdagi o'sha golgacha bo'lgan vaziyatda debruni qarshi hujumdan yaxshi chiqqanligi yodimizda bor edi lekin belgiya bu musobaqaga ochig'i unaqa chempionlik o'yinini ko'rsatish uchun kelmagan ekan ha hozir endi endi ochiladi deb kutdi hamma mə. lekin mana faqat rossiya terma jamoasi bilan yirik hisobda g'alaba qozondi lekin o'sha uchrashuvda ham yodingizda bo'lsa ruslar yarim soat yomon o'yin ko'rsatishmagan himoyachining xatosi tufayli lukaku gol urgan edi o'sha birinchi golni urib olguncha belgiya terma jamoasidagi muammolarni kuzatdik portugaliya bilan endi bir bo'lib qoldi va men o'sha uchrashuvda portugaliya bosh murabbiyi santoshning bu resurslardan shuncha ikkita musobaqada foydalanmagani o'ta pragmatik murabbiy ekanligidan kelib chiqib shu ketar yutqazib qo'ysa degan ma'noda yutqazganidan biroz xursand bo'lgan ya'ni yaxshi murabbiy kelishi uchun aslida portugaliya mana shu italiya bilan bo'ladigan o'yinga kelgani ma'qulroq ekan biz kuchli futbol ko'rardik o'zi shundoq ham kuchli futbol ko'rdik belgiya terma jamoasi o'sha kunga portugaliyaning ahvoliga tushdi naqadar ayanchli ekanligini his qildi o'zining terisidan o'tdi hisob hisobgalovchi o'zi belgiya terma jamoasi ikki ming o'n sakkizinchi yilgi jahon chempionatida ham yodimda o'n olti endiu bilan omad tufayli u paytda zo'r edi belgi ikki ming o'n oltinchi yilgi futboli jamoaviy o'yini kuchli edi besh yildan keyin nega bunday terma jamoa bo'lib qoldi degan savolga o'zimcha javob topdim ana yani shu oraliqda debruni hamda lukaku haddan tashqari o'sishdi haddan tashqari katta futbolchiga aylanishdi u paytda lukako hujumchi edi hozir juda ko'p terma jamoalarda taran hujumchi borku ana shunday futbolchilardan biri sifatida qaralardi shuning uchun jamoaviy o'ynashga majbur edi belgia terma jamoasi shuning uchun uning uh, o'yinlarida mazmun bor edi go'zallik bor edi turfa xil hujumlar ko'rishimiz mumkin edi hozir esa ko'ryapsiz kurtua oladi to'pni markazga uzatib beradi u yerda lukaku yutib olishi kerak bu narsani italiya himoyachilari bilishmaydimi bilishadi lukaku italiyada o'ynaydi personal uh, aynan unga to'p uzatib berilayotgan paytda deyarli hamma futbolchi birinchi bo'limda ishladi maksimumida ida shuning uchun bitta qurol bilan jangga chiqib bo'lmaydida misol uchun pistoletini o'qi tugagandan keyin avtomat olish kerak avtomat tugagandan keyin oxirida tomog'idan bo'lgan paytda pichoq ham kerak bo'ladida ana shunaqa ko'p qurollari yo'q edi belgiyani birgina qurol bilan chempion bo'lish qiyin juda qiyin italiyada esa ko'p edi manchini mana bu musobaqaga italiya terma jamoasini mayli chempion qilaman deb endi hammada yaxshi niyat bo'ladi u futbol o'ynash uchun olib kelgan men birinchi marotaba italiya terma jamoasini bu qadar go'zal futbol namoyish etayotganini ko'ryapman o'zi yoshligimdagi italiyani ham yaxshi ko'rganmiz tengqo'llarim bizdan kattalar bizdan sal yoshlar italiya terma jamoasining jozibali futbolini ko'rishgan lekin u boshqa tomonda edi jihati boshqa edi himoyaviy o'yin ko'rsatardi qarshi hujumda juda unumli foydalanardi bitta imkoniyatdan bitta foydalanib oxirigacha shunaqa bir go'zal himoyalanardi yodimda ikki ming oltinchi yili vasiliy utkin sharhlagan payti kannavaro anridan bir ikki marotba to'p olib qo'yganda himoya ham shunaqa chiroyli bo'ladimi himoya ham shunaqa she'riyat bo'ladimi poeziya bo'ladimi degan ma'noda gapirgan shu gap himoyani san'at darajasiga chiqargan yurt mana hozir tatal ustunlik bilan ikkiyu bir hisobidan keyin ham belgiya terma jamoasiga berib qo'ymadi ellikka ellikka olib kela olmadi belgiya terma jamoasi boshida o'zi qo'ygan qopqogga qopqoniga o'zi tushdi ya'ni to'pni berib qo'yamiz deganda italiya gap yo'q biz to'p bilan o'ynaymiz degandi va oxirigacha mana shunday tatal ustunlikni baribir belgiyaga berib qo'ymadi ora orada belgia to'pni olib qo'yishga harakat qildi epizodik ko'rdik belgiya terma jamoasi to'pni ikki daqiqa uch daqiqa o'zida olib yurganini ko'rdik lekin bu juda kam vaqt edi italiya oxirigacha to'pni bizga berdilaringmi endi to'p bizda ko'proq bo'ladi degandek messej qaytarib turaverishdi natijada yana ikkiyu bir hisobidagi g'alaba avstriya terma jamoasini ham ikkiyu bir hisobida mag'lub etgan edi qarang ikkalasida ham italiya terma jamoasi ikkinchi golni urgandan keyin gol o'tkazib yuboryapti ya'ni italiya o'zining misol uchun total ustunligi yangicha futbol qurishi naplicha o'yin uslubi bilan hozir yevropa chempionatini bezab turgan bo'lsa ikkinchi tomoni o'zining ən an'analariga ham sodiq qolyapti himoyaga himoyada o'ynayotgan futbolchilarning oxirgi daqiqalarda ko'rsatayotgan matonati bu biz tanigan italiya bu bizga biz bilgan italiya ya'ni shunaqa bo'lyaptiki sakson besh daqiqa kelini hamda banuchilar oldinda o'ynayotgan futbolchilarga ruxsat berishadi senlar nima qilsalaring ham sakson besh daqiqa oldinda o'ynayverlaring chiroyli hujumlarni tashkil etaverlaring insiniga keng yo'laklar ochaverlaring mana shu futbollaringni sakson besh daqiqa namoyish etishlaring mumkin lekin qolgan oxiridagi besh daqiqani bizga ajratasizlar biz o'zimizning futbolimizni ko'rsatishimiz kerak italiya futbolning o'sha an'analarini namunalarini biz ijro qilib berishimiz kerak deyishayotgandk buning uchun nima bo'lishi kerak ikkiu nol hisobidagi g'alaba jamoani xotirjam qiladi va jamoani xotirjam qilganda raqib jamoa vakillari bitta gol urishadi avstriya ham gol urdi ikkiu noldan keyin belgiya terma jamoasi ham mayli birinchi bo'lim tugayotgan bo'lsa ham urdi ikkiyu bir bo'ldi yani endi bu safar qirq besh minut shunaqa imkoniyat berildi ayniqsa oxirgi daqiqalarda bular rohatlanib o'ynashni boshlashdi himoyachilarning haligi sinxron harakatlari yani pi qutqarib qolganligi uchun sog'liq tilaymiz banuchi hamda faqat hujumda faqat hujumchilarimiz yarim himoyachilarimiz emas go'zal futbol namoyish etishi mumkin bo'lgan biz ham shunday chiroyli himoyalana olamiz degandek o'yin ko'rsatishlari va dana rumaning harakatlari dana ruma shu o'yinda men uchun uch to'rt yoshga kattagandek endi rostdan katta darvozabon bo'ldi men milan ishtirokidagi o'yinlarda dana rumani ko'p tanqid qilardim dana ruma haligi xarakter mayli ouhunseyf namoyish etish kerak bo'lsa qiyin haligi lentada turib chiziqni ustida turib qandaydir bufoncha reaksiyalar ko'rsatib to'pni qaytarib yubormaganligi uchun bu narsalar bo'lgan lekin kam endi bitta darvozabonga bu mavsum nomida ko'proq bo'lishi kerak balki milanning o'yin ustubi o'zgargani uchun dannaromag ishi kamaygandir lekin danna roma, -Roma italiya terma jamoasi libosini kiygandan so'ng u haqiqiy italiyalikka aylandi ko'z o'ngimizda bufonga aylandi uning o'sha oxirgi daqiqada so'nggi soniyada muxlislarga xitob qilganligi ularni to'lqinlantirganligi olqishlalaring deb hayqirgani bu ochig'i ushbu futbolchini ancha xarakter egasi ekanligini ko'rsatdi baribir qoni italiyalikda italiyalik o'zgarmas ekan belgiya terma jamoasiga har doimgidek nimadir yetishmadi belgiya terma jamoasining oltin avlodi deyapmiz rostdan ham oltin avlod lekin mana bu musobaqaga haddan tashqari debrune hamda lukakuga ishonib kelganligi ma'lum bo'ldi xuddi fransiya terma jamoasi ustozi pagba hamda bappe hal qilib tashlaydi benzemani qo'shib qo'ydim ularni orkestrga shular hal qilib tashlaydi deb o'ylagan edi jamoaviy o'yin qurib zo'r o'yin ko'rstgan butun o'yin davomida zo'r o'yin ko'rsatgan shvetsariya e terma jamoasi fransiyaga hmm, o'sha xayrlashuv kuyini chalib berdi ispaniyaga ham chalib qo'yishiga sal qoldi penaltilar seriyasi endi i ikkinchi o'yinga o'tadigan bo'lsak aslida birinchi o'yin italiyaga berilib ketdim italiyaning o'yini muhimroq edi chunki umuman chorak finalning bezagi o'yin ham zo'r bo'ldi o'yin ham haligi tezkorligi juda ko'p hujumlar tashkil etilganligi italiya terma jamoasi to'pni olib yurib raqibga maksimum o'ynashga imkon bermagan o'ynashga emas unaqa raqibni quritmayapti ham buzmayapti ham angliya terma jamoasiga o'xshab balki beryapti beryaptihammi o'ynashga o'zi ko'proq o'ynayapti o'zi rohatlanib o'ynayapti individual mahorat egalarigada haligi ruxsat berilgan shunday o'ynashga faqatgina insini hamda immobiliga savollarim bor edi insini bugun savollarga javob berdi bugun mater gap yo'q um, alessandro del pieroning eng zo'r davrlarini yodga soldi o'sha real ko'rgan goli yodimda edi boshqalar unga hudud otishgan o'sha o'n to'rtinchi hududga borib turib zarbani aylantirib bergani kassilis tomosha qilgani esimga tushdi um, bu safar uzun kurtua u ham real darozivoqe rosa otildiyu foydasi bo'lmadi um, bu atayin qilindi o'zi ya'ni insiniga shu hudud ochilishi o'zi ham texnikasi yuqoriyu ammo boshqa futbolchilar bu yerda ishtirok etishdi o'sha epizodni agar ko'rib chiqadigan bo'lsangiz takrorida insinini o'zi qilmadi shu bois respekt italiya terma jamoasi jamoaviy o'yin tomonlama umuman musobaqadagi eng go'zal jamoa birinchi birinchi raqamli eng yaxshi jamoa chunki avstriya bilan kechgan uchrashuvda ham xarakter ko'rsatdi faqat ikkiyu birlan farq qildi ya'ni ko'ryapsizmi ispaniyaga o'tyapman ya'na italiyaga qaytayapman oh italiya italiya ispaniya terma jamoasi bugun yomon o'yin ko'rsatmadi lekin unaqa fenomenal ham bo'lmadi bunga luis enikii xatosi ham bo'lgan esa ajab emas nimanidir payqadi yoki kichik jarohat olgandir maratani olib tashlagani zarar berdi va ve yaxshi ham oldi bilasizmi nimaga birinchidan ispaniya terma jamoasi qiynalib bo'lsa bol ham chiqdi lekin maratasiz ispaniya terma jamoasi biroz qiynalishi mumkinligini kuzatdik marata juda katta kuch ekanligini ayniqsa o'sha e chiziqlar orasiga o'tganida bog'lab berayotgan paytda juda kuchli zveno ekanligini ko'rsatib berdi endi hujumdagi vaziyatlari mayli u to'g'rilana marena tushib qizil kartochka olib berdi mana shunisi bilan ispaniya terma jamoasi ikkinchi go'limni yutqazib qo'ymadi aslida o'sha qizil kartochka bo'lmaganda shvetsariya terma jamoasi o'nta o'yinchi bo'lib turib bosim o'tkazdi o'nta o'yinchi bo'lib turib haqiqiy mardlarcha hujumni ham esdan chiqarmasdan o'ynadimi um, shvetsariya ikkinchi golni urib qo'yar deb o'ylayman agar yeah, qizil kartochka bo'lmaganda shu bois lekin yarim final uchun afisha uchun italiya terma jamoasi uchun ispaniyaning chiqqani yaxshi bo'ldi chunki shvetsariya guruhda uch nol yutqazdi italiyaga yana yutqazardi bu italiya uning yoriq joylarini bilib oldi buning ustiga uh, muhim o'yinchilardan biri keyingi uchrashuvni o'tkazib yuborish haqida boya ko'rdik jaka uh, qaytgan taqdirda ham shuning um, uchun shvetsariya terma jamoasiga qoyil rahmat mana shunday yorqin futbol ko'rsatib bergani uchun petkovich resurslardan maksimumga foydalangani uchun isiq suvni olib o'sha şey, nemischa futbol qura olib pressing bilan o'ynatib a, grand terma jamoalarga zo'r qarshilik ko'rsatdimi shuning o'zi yetadi shvetsariyaga to'g'risi yetadi zommer fantastika zommer gap bo'lishi mumkin emas yutqazgan bo'lsa ham penaltilar seriyasida unay simon to'g'ri aytibdi men eng yaxshi futbolchiga berilgan sovrinni zommerga berib yuborardim uning qarshisida bir yuz o'n metr narida ko'rdida u qahramonliklarni shu penaltilargacha sudrab olib bordi jamoasini lekin endi shvetsariya terma jamoasi oldingi uchrashuvdagi tepishi kerak edi to'plarni unday tepa olmadi natijada ispaniya chiqadigan bo'ldi ispaniya terma jamoasi italiya bilan finaldan oldingi finalni o'tkazadi ochig'i agarda ispaniya guruhda birinchi o'rinni olganida boshqa tomondan ketardi va boshqa tomondan ketib balkim ispaniya bilan italiya finalda ham o'ynashi mumkin edi bu tomonda shvetsiya bo'lar kimdir bo'lardi yoki belgiya bo'lardi italiya bilan belgiya yarim finalda ham o'zaro bahs olib borishardi bari chorak finalda yutdiku yarim finalda ham yutardi va italiya finalga chiqardi shu bois endi finaldan oldingi finalni ko'ramiz dahshat bo'lsa kerak chorak finalda aytdik g'alati o'yinlar bo'ldi natijalardan qoniqmadik futbol e'tibori bilan bir go'zal futbol e'tibori bilan ispaniya hamda italiyaning chiqqani zo'r bo'ldi yevropa chempionatida bular o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tgan o'zi bir tomonga tushib qolgan edi portugaliya bir tomonda ketgan paytda o'shanda italiya terma jamoasi yutgandi ispaniyani konte yutgan edi adashmasam keyin germaniyaga yutqazgan germaniyani fransiya mag'lub etgan edi islandiyani ham fransiya mag'lub etgan edi angliyani mag'lub etgandan keyin islandiya xullas zo'r o'yin bo'ladi o'zi bir biridan alamini olyapti ikki ming o'n ikkinchi yil bular finalda o'ynagan finalda to'rtu nol hisobidagi g'alaba bunaqa katta hisobli final yo'q o'zi tarixin yaqin tarixni oladigan bo'lsak o'sha alamni olgandi konte endi o'sha qolib ketgan alamini ispaniya ola bilarmikan yorqinlik e'tibori bilan ispaniyada ham o'ziga yasi jihatlar bor va eng zo'r tomoni bular to'pni bo'lishib olishadi boya sharqda bobur bilan aytgan edik ikkalasi ham to'p nazoratini yaxshi ko'radi italiya endi bersa kerak chunki ispaniya e, ispaniya maksimum o'sha to'plarni e, yon tomonga ko'p uzatadiku vertikal futbol italiyaga yaxshi tushyapti italiya juda tez hujumga chiqib ketyapti tez bosib o'tyapti qanotlarda ham markazdan ham va pressingda zo'r ikkalasi ham juda ko'p o'xshash tomonlari bor ispaniyada faqat o'sha birinchi gol urish masalasi muammoroq italiyada yaxshi bu narsa yaxshi yo'lga qo'yilgan faqat avstriya bilan qiynaldi nihoyat futbol ko'ramiz tasodifiy terma jamoalar chiqmasin endi yana tasodifiy bir terma jamoa bor ertaga bo'lib o'tadi ikkalasi ham tasodifiyrog'u lekin daniya favorit daniya favorit chexiya terma jamoasi gollandiyani qizil kartochka yutgani tufayli endi javobini olsa shaxsiy fikrim en zo'r yarim finallar ko'rmoqchiman endi ukraina terma jamoasining manzili shu bo'lsa kerak ukraina fror ko'tardi o'zi omad bilan kutib o'tirib mehmonxonada o'tirib uchinchi o'rin bilan chiqdi bizning terma jamoamiz kutib kutib oxirida pastga tushib ketdiku haligi ikkinchi o'rinliklar o'rtasidagi bahsda ukrainaga esa omad kulib boqda andrey shevchenko shogirdlari to'g'ri qizil kartochkadan keyin zo'r futbol ko'rsatgan bo'lishilari mumkin lekin o'sha qizil kartochka hammasini buzib yubordi alal oqibat keyingi bosqichga chiqdi endi angliya bilan angliya hamda daniya terma jamoalari keyingi boqichga chiqsa zo'r bo'lardi demoqchiman va u yerda men to'g'risi endi daniya chexiyani ham bilmaymiz chexiya teng ko'rib o'ynaydi daniyani hozir balkim oldindan ortiqcha baho berib yuborayotgandirman lekin daniyada yorqinlik borda daniya birovning xatosini tuzatish bilan birovni o'yinini quritish bilan g'alaba qozonmoqchi emasda man shu tomoni bor o'zining futbolini qurayotgan jamoalar chiqsa zo'r nisbatan angliya o'zining futbolini qurish quryaptiyu lekin raqibni quritish hisobiga bo'lyapti nemislarning o'yinini chiqarmadi va o'zi o'zining futbolini ko'rsatdi ikkinchi bo'limda baribir ko'rsatdi saudiya saudgeyga bu tomonlama qoyil dani esa qaramayapti belgiya bilan ham shunaqa o'ynadi hamma bilan bir xil o'yin ko'rsatyapti balkim erikson effekti ishlayotgandir shu bois zo'r yarim finallar bizni qarshi olishi mumkin agarda ertaga ukraina yo chexiya buzib qo'ymasa italiya hamda ispaniya muxlislarini tabriklaymiz salomat bo'linglar